Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Elgo Gamer va bugungi videorolikimizda ko'rishtirganimdan bag'oyatda xursandman do'stlar. Bugungi videorolikimizda ko'pchilikka yoqadigan, maza qilib dam olib tomosha qiladigan o'yin Special Force Group 2 o'yinida yana o'sha zombi landovurlarga qarshi jang qilamiz akalar. Albatta sizlar like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, chunki bu kanalimiz rivoji uchun o'ta muhim. Va bir narsani eslatib o'tmoqchiman akalar, bizning kanalimizda 10 000 obunachiga yetdi. Men xursandman juda ham. Albatta bunda sizlarning hissanglar ham bor, shuning uchun albatta sizlarga rahmat va sizlar obuna bo'lib ko'rayotganingiz uchun katta rahmat akalar. Xo'sh, endi boshlaymiz akalar. Mana bu landovurlarni yana bitta-bitta o'ldirishimiz kerak edi vashshe. Tak, hozir zo'r joyda paydo bo'lib oldim akalar. Endi mana shuni taqallatib o'taman. Tak, nima qotyapti, juda tushunmadim nimaga qotdi. Tak, oppa akalar, shunaqasini kill qilamiz tutinglar. Bular bir yig'ilib olsin, biz bu yerdamiz. Buxoro, mana shuni otsam ovoziga eshitib kelar balkim, ha akalar. Albatta akalar, men vashshe shunaqa darajaga yetib bordim. 10 000 ta bo'ldik, rahmat lekin adoshi hammanglar like bosib ko'rayotganlarga rahmat. Blin, soqol lekin chochaverardi lekin kallamni o'zi. O'zi sochaveradi deyiladi, lekin nima men chochaveradi dedim, bilmadim akalar. O'zingda, o'zing shunday deding akalar. To'g'ri-da, men shunday dedim. Endi savolda akalar, she mazada endi bu o'zi nima deyotganimni o'zim bilmayapman akalar. Sal nima deydi, tilim qovushib bir nimalar deyapman-da akallamaydi. Shuning uchun ham e'tibor qilmaysizlar akalar. Tak, hozir bunday qilamiz. Ana shu minoraga chiqamiz, let's go. Qani ketdi. Oppa, oppa, qani. Tak, yaxshi minus. Davay. Yaxshi, mana bitta, yana bitta. O, yaxshi, o, yaxshi, o, yaxshi. O, ey! Yo'q, to'xta. Ukam. Uxti, sal qolar ekan. Ana ikki og'zini ochib o'tiribdi. Va ketib, men ketib borib damni olib o'tiribman, bular og'zini ochib o'tiribdi akalar. Shunaqa ham zombi bilan odam, zombi degan. Shunaqa ham bilan bir shustriroq bo'lmaydi, men og'zini ochib o'tiraveradi zombi degan. Tak, landovurlar, men bu yerdaman. Tak, akalar, biz uchun bu joy to'g'ri kelmaydi. Biz unisi minoraga o'tishimiz kerak. Voy, Dani ustiga sakradi nima bilan? Tak, to'xta, o'ldira olay debdi. Bitta yaxshi, bitta minus. To'xta, minus, yo'q, minus, yo'q, ha, yo'q, minus bo'ldi. Da, minus bo'ldi. Voy, ko'payib ketdi bular. Realni. Tak, headshot, yaxshi. Mana, o'l. Uy, akalar, sekin, shoshmasdan, Buxoro ahli. Sekin, qonxo'rlik qilmaysizlar. Jinnini yoqmanglar, ahmoqlik qilmanglar. Men bitta o'zimman, sizlar bo'lsa 32 tasi. Basharing, oyog'im qo'rqib ketdi, mana bu yerda o'tirgan ekan bittasi. Qanaqa qilib o'ta spam bo'lib, tushunmadim, men shunga aqlim yetmay qoldi hozir. Mana nima o'tiribdi, og'zini ochib o'tiribdi akalar. Zo'r-a? Nima qilyapti u, nima qilmoqchi bo'ldi bu? Tak, tepaga chiqamiz. Yaxshi. Hop, yaxshi. Ha, landovurlar, chiqa olmayapsanlarmi? Battar bo'laring. Inamang bitta kallang qarab tur. Hop, yo'q, o'lmadi. Nimaga akalar shu bittada o'lmasligi yomonda zombini qaranglar, bittada o'lib qoladi bittasi. Ba'zilari bittada o'lmaydi-da, shu yoqmaydi qaydir. Yoqmaydi emas, yomonda shu o'qinglar kam qolgan paytda to'da bo'lib keladi, otolmay qolasizda. Ana shunisi problemada bu falakatani. Hop, yaxshi. Stop, day. Grupoy bo'lib kelyapti. Suqvat bo'lib. Akalar, keyin yana qanaqa o'yinlarni kanalimizda ko'rmoqchisizlar, kommentariy yozib qoldiringlar. Albatta o'ynaymiz, sizlar yozgan o'yinlarni. Tak, oppa, yaxshi minus. Tak, qani ukam? Yaxshi, bu ham minus. Ashe, killerman-da akalar, prosta killer pro max deyishga. Men Hitmanni ustoziman. Va, o'qim tugab qolganini. Va, akalar, ashe. Tez o'qlayin ukamchi. Yo'q. Qani? O'lay. Yaxshi, o'ldi. Normalli. Voy, patron o'qim qolmabdi-yu. Voy. Yutib qo'yamiz akalar. Yutib qo'yamiz. Da, 1 0. Yutdik. Oppa, o'q bil. A! Zato men yutdim. Human win dedi-ku. Human degani endi inson degan, insongarchilik. Akalar, lekin ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'rar ekan. Qanday uxlaysizlar kechqurun? Shuncha vijdon bilan qanaqa qilib kechqurun dam olasizlar, maza qilib, shu hech mana kallam yetmayapti-da shunga. Aqlim yetmayapti-da prosta. Shunaqa vijdon bilan maza qilib kechqurun uxlash mumkinmi? Voy, Dani. Mana ular ham vijdonsizda akalar, prosta ko'rasan, bitta odamga nechta zombi kelyapti-da. Hech qanaqasiga vijdon bor, zombi bunday qilmaydi. Endi zombilarda vijdon bo'lsa bilmadim endi. Даже tulkilar ham O'zi o'sha gapirishni o'rganaman mana bu yog'iga. Так, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Hop, hop, hop. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Nimaga tegmayapti bularga? Kalashim yaxshi edi. Nima bu оружие oldim o'zi? Voy, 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 raso bo'ldi, raso bo'ldi. Qoch ukam, qoch. Voy, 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 yetib oldi akalar. Просто как bilmadim endi. Va bo'ldi, respawn qil. Bo'ldi, sen zo'rsan, sen zo'r qilib yubording, shu gap yo'q. Basharing oyog'im hammangni. Bitta odamga shuncha zombi. Ilon Musk ham bunaqa qilmaydi даже. Да, Deagle'dan boshqa оружие ga pulim qolmadi. Это здесь. Mayli, mayli, mayli. Tez tez chiqamiz. Давай tez tez yur ukam. Ana shu yerdan otsak ham etak bo'lar-ku. Sal bo'yim pastlik qilmaydimi? Tushib ketmaymanmi shu? O'hay, Deagle chochaveradi akalar baribir. Deagle'da u. Lekin o'q kamroqda, shuncha yomon. Так, nechtasini o'ldirdim menimcha, xayolimda. Так, yo, normallisini o'ldiribman akalar, qaranglar. Hammasi yerda yotibdi-ku sudralib. Xo'sh, savatchani topish kerak endi bu yoqdan. Savatchani topishimiz kerak. Savatcha, mana savatcha. Дробовик olaylik akalar, shu дробовик baribir дробовик imiz yaxshida. O'zimiz sevgan, o'zimiz kutgan дробовик. O'q olib olsam yomon emas lekin. Ketdi akalar. Ketdi, let's go. Yaxshi. Yaxshi. Oppa, qani endi slow motionda bitta minus. Yana bitta minus. Mana. Так, qani san aka? Так, normal, normal. Oh, yaxshi. Hop, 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 sheriklarni olib keladi. Uy, крыса, бля, qo'rqib ketdim. Orqamdan kelgan ekan. U, vayu, vayu, insofdan emas. Voy, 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 shunaqa ham bilammi zombi degani? Chain map. Xo'sh, house snow, snow map. O'zimizni yoqtirgan tekislikdan iborat snow mapimiz akalar. Boshqa hech qaysi karta bunaqa ochiq emas-da. Просто maza. Keling, Deagle emas bu, nima deyiladi? Revolver. Ha, revolver. Lekin bu yoqda revolver deyilmagan, bu yoqda Anaconda deb qo'yibdi. Nimaga bilmadim, qaysi kala bilan Anaconda deb qo'ygan buni. Voy, hop, hop. Yaxshi, yaxshi. Bittada yo'q akalar bu ham. Yomon, yomon. To'xta, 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 ukam, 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 ukam. Muncha shoshma. AVMni урон ini beryapti-ku bu palakat. Oh, 1000 урон beryapti. Ha, крыса, inson bo'lmaydi. Zombilik, zombi ham shuncha крыса bo'ladimi? Onasining yuzidan orqadan kelyapti. Qanaqa vijdon bilan yashaydi bular akalar, bilmayman-da. O'lik bo'lgan yaxshi-da buni yashagandan ko'ra-da akalar, просто-da o'lik bo'lgan yaxshi zombini. Mayli. Так. Mana bitta slow motion olib olayman, normalli. Orqadan keladi, da. Hammasi keladi, xolos orqamdan. Oh, mana keldi, mana bitta minus. Yaxshi, yaxshi. Mana bunisini ham o'ldiramiz. Bunisini ham muncha ko'p bilan yonma, yo, bular ko'pligini. To'xta, to'xta. Voy, voy, aytdimki, mana yoqdan keldi o'sha. Yo, o'lmadim. Yaxshi. U. Yo, men o'lmadim. Foydani qanaqa qilib? Qanaqa qilib? Ay, yur tez tez tentak qo'y, 2% jonim qolgan. To'xta, slow motion yo'q, orqamdan kelyapti bular. Yo'ma, yo, akalar, qanaqa tirik qoldim men? Qanaqa qilib? U fizikaga ham to'g'ri kelmayotgan darajada bo'ldi hozir o'yinimiz. Dahshat akalar, tirik qolganim o'zi bir mo'jiza bo'ldi. Xoh, xoh, xoh. Hayron qoldimda, просто qanaqa tirik qolishim mumkin bunaqa zombilar? 2% jonim qolgan тем более. O'ylay. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Tegmadi. Yo'q, tushib ketma. O'l, yaxshi, yaxshi, zo'r. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, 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 yo'q. O'l. Yaxshi. Yo'q, yaxshi, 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 yaxshi. Yo'q, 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 yomon, yomon, yomon. Uxla, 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 uxla. Dani, muncha, muncha, muncha ko'p, muncha ko'p bular. Voy, Dani, hammasi chetdan kelgan ekan o'zi. Ay, блядь, o'ylab qo'ydim. Jinorsan. Qochamay qoldim-da, turqing qo'rsin sen eshak molni. Eshakni bolasida akalar ko'rasan, qo'qsayak bo'lyapti-da. Bo'pti, chang map. Chang map akalar, chang map qilamiz. Xo'sh, men bilikon yana qanaqa kartalar bor? Afg'oniston juda ham kichkina, Ruins ham dabdala, Office aytib bo'lmaydi, Nuki bo'lmaydi, Winter ham bo'lmaydi, Room xona. Shu kartani akalar hech tushunmadimda, bir g'alati qilinganda, chiriz-chiriz bu o'sha fizika qonunlariga tupurilganda просто bu yerda. Nagli tupurishganda fizika qonuniga. Ma'no nima bo'lgan bu kartani yaratishdan? O'zi maqsadlari nima bo'lgan bu yerda kartani yaratishdan? Oppa, yaxshi. Balki o'ta olmas, ha? O'zim qanaqadir kinoga tushib qolgandek his qilyapman. Bilan o'ta olgan. Yo'q, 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 yo'q. Akalar o'ldirib. Voy, Dani. Bu aka, bu karta, hazillashdim. Station. Qaysidir obunachi aytuvdi, ana shu poyezd tagiga tushib olsangiz, zombilar sizni o'ldira olmaydi degandi. Hozir shuni qilib ko'ramiz. Qani, rostdan ham shunaqamikan yoki meni aldashganmikan? Xo'sh, endi poyezd topib olishimiz kerak bir nimalar. Poyezd qayerda, poyezd? Poyezd, poyezd mana. Poyezd shunaymi? Qani endi zombilar? Так, endi zombilarni topish kerak, akalar. Zombilarni topishimiz kerak yoki zombilar bizani topish kerak. Mana shu karta juda ham, mana keldi уже bular. Qani o'ldira olammi, yo'qmi? Ko'ramiz hozir. Yo'q, rostdan. Yaxshi, akalar. O'q bular. Qo'li yetyapti-ku bularni. Qo'li yetdi-ku akalar, nima, qani aldamaydi mana. Вообще. Просто juda ham tor ekanda joy. Unaqa sal bu yoqqa o'tsanglar, bu tomondan kelsa, bu tomondagi o'ldirib qo'yadi sizlarni. Bir ideal joylashish kerak, sizlarni tegmasligi kerakda. Shundan o'rtaga turishinglar kerak, o'ldirmasligi uchun. Masalan, mana shunday. O'xti, zo'r joy ekan akalar, ana. O'tira olasan, maza. Hech kim sizlarni o'ldira olmaydi. Faqat sizlar qasalab o'tasizlar, shuni otib olib, mana shunday. Tamom akalar, maza. Yo'q, qayerga ketdi u? Ustimda ham bormi yo'q? Bo'l. Bratishka, o'zingni bos, bratishka. Tak, digil olamiz. Qani, ketdi, chopalab kelyapti. Voy, tegmadi, voy, tegmadi, tegmadi. Qanday qilib tegmadi? Endi tegdi. Akalar, tegdi. Kallasini ezib yuboraman o'zim. Tush, kir bu yoqqa. Nima og'zini ochib o'tiribdi mana bu? O'tirishni o'rganyapti akalar, o'tirishni. Bo'pti. Voy, ulgurmay qoldim. Bo'pti, change map. Xo'sh, villaga, ana shu village degan kartani akalar umuman o'ynab ko'rmaganman biror marta ham. Hozir ko'ramiz qanaqa karta ekan bu. Bahonada o'ynab ko'ramiz. Chunki biror marta ana shu kartani o'ynab ko'rmaganman-da. Serios, biror marta ham o'ynab ko'rmaganman. Xo'sh, nima bu, nima bor bu yoqda? Zombilar qaydan spam bo'lib keladi? Tak, juda ham katta karta. Blin, soqol. Voy. Tushunarli bo'ldi, tushunarli. Sizlar qayerdan kelishlaringiz tushunarli bo'ldi menga. Bля, qo'rqib ketdim. Realni qo'rqib ketdim bu safar. Xo'sh, new big desert aka, new big desert. Ya'ni katta yangi desert. Da shunaqa. Tak, bu yoqqa eng kerakli narsa drababik. Drababik. Bari drababikni o'rni boshqachada akalar. Hech qaysi orujani o'rnini bosmaydi-da. O'zi ham chiroyli-da. Kichkinagina PUBG'da qanaqadir juda ham qiltiroq oruja, lekin uron chochora yaqindan bo'lsa albatta. Uzoqdan lekin sal no'noqroqda. Mana shunaqa yashirin olsanglar ham bo'ladi. Mana shunday o'tira olasizlar, kelgan zombini kallasidan qasarlatgan kuninglar bo'ladi keyin. O'h, tegdi. Tegmadi. Yo'q, tegdi. Bile, hammasi ko'rdi akalar, ha, yomon bo'lar ekan. Chiq, tentak qo'y. Ana shunaqa. Yaxshi, minus. Yaxshi. Bular, yo'q. Voy, onangning boygi qanaqa o'ylab qo'ydi mana bu? Basharang oyog'im. Axir ishlar zo'r ketadi dedik. Desert 4 akalar. Ana shu Desert 4 ni ham biror marta o'ynab ko'rmaganman. Yoshligimda bir marta onlaynda o'ynagani esimda. Lekin mana shu qo'l tiqqizmaganman bu kartaga. Shular o'zingizlar bilgan yo kartada o'ynab yurganman-da. Xo'sh, qani ko'ramiz zombilar bu yoqdan qaydan spam bo'lar ekan va men normalniy bir joy topa olaman. Vuy bular ko'pligini. Lekin Drababek bitta o'qda ikkita o'shasini yo'q qilardi oldinlari. Yo'q. Devorga tiqilib qoldim. Voy. Orqamdan voy Dani, orqalarimdan uyoqlardan yo'qqa ketayotgan ekan bular. Vashi akalar, qaysidir kinoga o'xshadi. Mana 3 ana shu kartani ham bir o'ynab ko'rmaganman. 3000. Prosta g'alati, juda ham torda, cheris juda tor. O'ta ham. Ikki tomondan kelyapti zombilar ana. Tamom, o'ldim men. Bu hech qanaqasiga tirik qolish iloji yo'q bu kartada. Shunday keladi, shina beradi, tamom tugaysizlar. Qocha olmaysizlar prosta. Qochga joy yo'q. Mana Desert 3. Mana shu kartani ham o'ynamaganman biror marta. Bilmayman nimaga ana shu yoqqa chiqsa bo'larmikan akalar, korobkalar terib qo'yibdi-ku, balki chiqib bo'lar. Ya'ni parkurist yo'llar bilanda. Chiqish sal problema menimcha, lekin menimcha chiqa olmasak kerak-ku. Mana yoqqa chiqsa bo'larmikan? Ya, bu kimdir yordam kerak, kimdir yo chiqibman akalar, realni chiqibman u yoqqa. Desert 4 juda ham bir eski, qanaqadir voy, tani keldi-ku mana ular уже. Voh, brat. Voy. Вообще. Просто akalar, вообще. Hozir yana bitta karta almashtiramiz, shu bilan videoni tugatib yuboramiz akalar. O'zi nima deydi, ma'nosiz video bo'ldi, bir nima, na unday qildim, na bunday qildim, lekin nima deydi, bu video как nima desam ekan, 10 mingta bilan tabriklash bo'ladi o'zimni o'zim. Sizlar hay 10 mingta bilan meni obuna bo'lib tabrikladinglar. Endi men просто video qilib taglayman sizlarni, da shunaqa. Xo'sh, bu yoqda kim? Zombilar qayda spawn bo'ladi? Men qayerda o'ldim? Mana ekan, kelyapti o'sumkalar. Tak. Hey. Orqamdan kelsang, lekin крыса bo'lasan, реальный. O'lmaydi nima bu? Mana shu yoqqa kirsa bo'lmaykanmi? Yashirin olsa. Uxti. Bile. Bile, ustimdan kelibdi-ku bu. Mayli akalar. Settingni bosma, menyuni bos, uka, menyuni bos, bo'ldi, menyuni bos. Всё, bitta. Xo'sh akalar, bugungi videomiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Albatta, ko'pchiligingizga rahmat, ko'pchiliklaringizga rahmat. Obuna bo'lib, like bosib ko'ryapsizlar, поддержка ayamayapsizlar, ezivoryapsizlar вообще. Xullas, bugungi video shudan iborat edi. Keyingi videolargacha uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Yana qanaqa o'yinlarni ko'rmoqchisizlar, kommentariyada yozib qoldiringlar akalar. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Tugadi. Всё.